Davlat statistika qo'mitasining ma'lumotlariga ko'ra, avtomobillar eksporti keskin kamaygan. Ularni import qilish va ishlab chiqarish soni keskin ortgan. 2022-yilning yanvar-mart oylarida 68905 dona yengil avtomobillar ishlab chiqarilgan bo'lib, ularni ishlab chiqarish hajmi 2021-yilning mos davriga nisbatan 24451 taga oshgan. 2022-yilning yanvar-mart oylarida O'zbekiston, Ozarbayjon, Tojikiston, Koreya va Livanga 58 dona yengil avtomobillarni eksport qilgan. Bu ko'rsatkich 2021-yilning mos davri bilan solishtirilganda 8763 taga kamaygan. 2022-yilning yanvar-mart oylarida O'zbekiston 21 ta xorijiy davlatlardan qiymati 189.3 million AQSh dollariga teng bo'lgan 8508 yengil avtomobillarni import qilgan. Yengil avtomobillar importi 2021-yilning mos davriga nisbatan solishtirilganda 5361 taga yoki 2.7 baravarga oshgan. O'zbekistonga 3 oyda 455 ta elektromobillar import qilingan bo'lib, elektromobillar importi 2021-yilning mos davriga nisbatan solishtirilganda 370 taga yoki 5.4 baravarga oshgan. Barcha transport vositalari haydovchilaridan yo'llarda belgilangan qoidalarga rioya qilib harakatlanishlarini so'rab qolamiz.